Assalomu alaykum, pazandoz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun yangicha tarkibda antika tort tayyorlaymiz. Demak, 6 ta tuxumni oqini sarig'idan ajratamiz. 4 ta tuxum sarig'i biskviti uchun, 2 ta tuxum sarig'ini esa pishirib ko'rish uchun olib qo'yamiz. 6 ta tuxum oqiga 1 chimdim tuz solib, mikserda oppoq bo'lgunicha ko'pirtiramiz. So'ng 1 stakan shakarni ozginadan solib, yana yaxshilab ko'pirtiramiz. Aytganimdek, 4 ta tuxum sarig'ini biskvitiga bittadan qo'shamiz. 50 ml o'simlik yog'i quyib, yengil aralashtiramiz, uzoq ko'pirtirmaymiz. Endi elakka un, kakao va razrixlitel solib, ozginadan elakdan o'tkazamiz va vinchikda ehtiyotkorlik bilan bir tomonga aralashtirib olishimiz kerak. Mana xamirimiz tayyor. Pergament qog'oz solingan qolipga xamirni quyamiz. Qolipimni diametri 22 cm. Duhovkada 170 gradusda 45-50 minut davomida pishirib olamiz. Endi pishirib ko'rish tayyorlaymiz. Xona haroratidagi yumshoq saryoga olib qo'ygan 2 ta tuxum sarig'i va vanilin solib, 2-3 minut ko'pirtiramiz. So'ng 1 stakan shakar upasi solib, yana yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Shakar upasini o'rniga shakar sosili ham bo'ladi. Endi esa un va kraxmal solamiz. Men jo'xori kraxmali soldim. Kartoshka kraxmali solsangiz ham bo'ladi. Agar kraxmal solmasangiz, unni birozgina ko'paytirib qo'yinglar. Xamir qilamiz. Juda ham yumshoq, mana shu ko'rinishdagi xamir bo'ladi. Unni ko'p qo'shib yubormanglar. Endi maydalangan yong'oq va maydalangan shokolad solamiz. Plitka shokoladini maydalab solsangiz ham bo'ladi. Xamirni listga qolipimizdan birozgina kattaroq qilib yoyib olamiz. Listga esa pergament qog'oz solib olinglar, menda biroz yopishib qoldi. Buni ham duxovkada pishirib olamiz. Mana biskvitimiz pishdi. Yog'och cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz. So'ng qolipdan chiqarib, pergament qog'ozni ham olib, xona haroratida sovishi uchun qoldiramiz. Mana pishirib ko'rishimiz ham pishdi. Aytganimdek, qolipimizdan biroz kattaroq edi. Endi qolipimizga moslab kesib olamiz issiqligida. Issiqligida juda ham mayin uqalanib ketadigan bo'ladi. Shuning uchun issiqligida listdan tushirmasligingizni tavsiya qilaman. Muzxonaga qo'yib qo'ysanglar yaxshilab u ham soviydi. Krem uchun yumshoq saryoni oppoq bo'lgunicha ko'pirtiramiz. So'ng xona haroratida turgan krem-chiz solib, yana yaxshilab mikserlaymiz. Ozginadan kuyultirilgan sut, ya'ni sukushonka ham solib, yana mikserlashda davom etamiz. Agar krem-chiz solmasangiz, oddiy saryog bilan sukushonkani ko'pirtirsangiz ham bo'ladi. Mana biskvitimiz sovidi, teng ikkiga bo'lib oldik. Qolip chetlariga pergament qog'oz yoki foil qog'oz solib, birinchi biskvitni solamiz. Shirin sut bilan namlantirib, kremni yarmini surtib chiqamiz. Ustiga esa meva teramiz. Men muzlagan malina terdim. Kremni ichiga birozgina kirgizib qo'yishimiz kerak mevani. Endi pishirib ko'rishni ham joylashtirib, ustiga qolgan kremni solamiz. Buning ustidan ham meva terib chiqamiz, ya'ni malina soldik. Malinalarni birozgina kirgizib qo'yamiz kremni ichiga. Oxirgi ko'rishni ham shirin sut bilan namlantirib, tortni ustiga tekis qilib yopamiz. Ustiga ozroq krem surtdim. Shu holatida muzxonaga kamida 5-6 soatga qo'yib qo'yamiz. Ganashi uchun esa shokolad va qaymoqni mikrovalnovkada yoki suv hammomida isitib, eritib olamiz. Ganash tayyor. Birozgina soviganidan so'ng tortni ustiga qo'yib, tekislab chiqamiz. Tortni xohlagandek bezatsanglar bo'ladi. Tortni yonlariga ham krem, ganash surtib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana ganashi qotish uchun yana muzxonaga yarim soatga qo'yib qo'ydik. So'ng qolipdan chiqarib, qog'ozini ham olamiz. Chetlarini ham biroz tekislab oldim. Muzxonada kamida 5-6 soat turishi kerak edi bu tort. Shunda korjlari, ya'ni pishirib korji ham qotib, kesganda tekis kesilardi. Lekin men muzxonada uzoq qoldira olmadim. Shuning uchun juda ham tekis kesilmadi. Mana ko'rib turibsizlar. To'g'risini aytaman. O'rtasidagi korji yumshamas ekan, lekin juda ham mazali tort bo'ladi. Shuning uchun tavsiya qilaman, sizlar ham tayyorlab, yaqinlaringizni xursand qiling.
Endi esa yoqimli ishtaha, kelasi videolarda görüşgünce salomat bo'linglar.